Hormang, doktor. Yo, salomat bo'ling. Nechagacha ishlaysiz? 7gacha ish vaqtimiz-ku. Ha, 7. Ketib qolmaysiz, a? E, yo'q. Aniq 7gacha ketmaysiz? E, kelsangiz kutamiz, uka. Bo'ldi, kelaman. Hop, hop. Mayli, hop. Uka, sizga eyeliner qo'yamiz. U breketlar to'g'ri. Hormang, doktor. E, salomat bo'ling, uka. Bugun nechagacha ishlaysiz? E, kecha 7gacha dedim. 8gacha kutib o'tirdim, e, sizni. Qana bolasiz? Bugun nechagacha ishlaysiz? E, bugun ham shu ish vaqti. E, Bo'ldi. Ketib qolmaysiz, aniq kelaman. e, ketmayman. Bo'ldi, ketmang. Aniq kelaman. Bo'pti. Kim u? Hormang, doktor. Oh. E, salomat bo'l. Bugun nechagacha ishlaysiz? 7gacha dedim. 8gacha kutib o'tiribman 2 kundan beri. Asabni bo'zasan, e. Ya, asabiylashmang. Bugun aniq kelaman. Ketib qolmaysiz, a? E, ketib qolmayman. Bugun aniq kelaman. Qara. Chiqchi yo'lni orqasidan bor. Qayerga borarkin? 2 kundan beri yosh bola qilmay aytib bizni kuttiryapti. Tezda bo'l. Kuzatib keldingmi? Maqsadi nima ekan? Kim ekan bildingmi? Nima qashlanasan, gapirmaysanmi? Ay, gul ko'tarib usta sizni yuzi kirib ketdi. Nima?